Dadasi, nima deyapsiz? Tushunmayapman. Qachon men $100 evaziga o'lik yuvadigan bo'ldim, ha? Qachon ko'rding? Qachon men o'zimga narx qo'ydim, ha? Haligi dadasi. Bo'ldi, gapirma. O, sen ahmoq xotin. Meni hamma qilgan ishlarimni yer bilan bir qilding. O, senga o'lik yuvish biznes bo'lib qoldimi? Erim falon pulga chiqyapti debsan? Bo'ldi dadasi. Bolalar uyg'onib qolmasin. 2 kun oldin erim gap topib ketdi. Sizni xo'jayiningiz mayt yuvishga palon pul berasan deyotgan ekan, shu gap rostmi? Sizga qoldimi endi erimni gapirish, a? Voy. O'zi sizga sir aytgan men ahmoq. O'sha gap so'zlarga ishonib uyimgacha kelyapsizmi? Voy, tavba. Erim unaqa emas, eshitdingizmi? Ha, o'zingiz ham eringiz kafallagan odamlarni aybini aytib yurasiz-ku ko'chada. Birovga aytmayman-ku men. Men g'iybatchi emasman unaqa. Bor uyimdan chiqib ket. Aytmayman deysiz, a? Qachon aytdim? O'zi hamma gapni tarqatgan o'zingizsiz, tushundingizmi? Alo, opa. eshitaman. Opamni berib qo'ydik. Tezroq keling, opa. Nima? Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Sizga kim qo'yibdi opamni gapirishni? Opam o'ldi, tushunyapsizmi? O'lgan odam orqasida nimaga gapirasiz? Voy, o'zingizni bossang, singlim. Qanaqa odamsiz o'zi gapiradigan? O'zingizni tuting. Men hech kimga gapirmadim. Gapirmasiz, qayoqdan chiqdi shuncha gap? Qayoqdan tarqaldi? Opam shunaqa yomon kasal. Xursandmisiz, ko'nglingiz joyiga tushdimi? Ha, Ishga ketyapsizmi? ha, ishga ketyapman. Haligi dadasi, Iltimos onasi, gapirma. Ishga kech qolyapman. meni kechiring demoqchi edim. Xato qildim. Shuncha gaplarni gapirib, o'zimni halovatimni